Assalomu alaykum, ismim Xushnod To'rayev. Xushnod To'rayev kanaliga xush kelibsiz. Demak, sizlarni iltimosingizga binoan bugun semirish bo'yicha 3-chi videomni chiqarmoqdaman. Semirish uchun nima qilish kerak edi mavzuni boshlagan edim 2-ta videom oldin. Mana to'g'ri 2-ta video chiqardim bu to'g'risida, mana bugun 3-chisi. Bugun sizlar bilan o'tgan videomda aytib o'tganimdek, sport ozuqalari to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni protein, gainer, BCA, aminokislota, kreatin, bular o'zi zararlimi yoki zarar yo'qmi, foydasi bormi, foydasi bo'lsa qancha muddatda semirish mumkin? Ularni qaysi birini qaysi inson iste'mol qilishi kerak? Misol, mana o'tgan videomizda, mana bu videoda ko'rmagan bo'lsanglar, o'tib ko'ringlar. Tana tuzilish toifalari to'g'risida gaplashgandik, ya'ni endomorf, ektomorf, mezomorflar. Bularga faqat bir xil sportivni pitaniya to'g'ri kelmaydi, hammasiga har xil sport ozuqalari tavsiya qilinadi. Umuman mana shular to'g'risida bugun batafsil sizlarga tushuntirib beraman. Sizlar aytishingiz mumkin, men sport ozuqalarini pastli hamma turlardan iste'mol qilganman va bu haqda ancha-muncha bilimim bor va sizlarga bemalol ma'lumot bera olishim mumkin. Asosiy maqsadga o'tishdan oldin sizlarga eslatib o'tmoqchi edim, obязательно videoga like bosinglar, chunki like bossanglar mana videoyim tezroq, ko'proq insonga tarqaladi. Bu esa mana asosiy maqsadim, ko'proq insonga foydali kontent yetkazib berish. Shunday ekan, like bosamiz, obuna bo'lamiz va kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozdirib qoldirasiz. Ana endi eng asosiy maqsadga o'tsak, sport ozuqalari, sport pitlari zararlimi? Yo'q, ular zararli emas, agar me'yorda iste'mol qilinsa. Ko'pchilik o'ylaydi, sport pitsa darro ko'zdan oldiga har xil ukol, farmakologiya ko'z oldiga keladi. Unaqa emas, farmakologiya umuman boshqa narsa, sportivni dabavka umuman boshqa narsa. Farmakologiya bu haqiqatan zararliroq va chiqimi ham ko'p, qisqasi bosh og'riq. A sport ozuqalari unaqa zararli emas. Bundan tashqari, sport ozuqalari bu o'sha tabiiy mahsulotlardan olingan oqsil, uglevod, BCA, aminokislotalar. Ya'ni ularning parashok ko'rinishidagi holati. Sport ozuqalarining qanday turlari bor? Birinchisi bu protein, mamlaqa ko'rinishda bo'ladi, ko'pincha magazinlarda. Keyingisi gainer, undan keyin kreatin, L-karnitin, BCA, aminokislotalar, keyin har xil vitaminlar. Qisqasi ularning turlari juda ham ko'p. Eng mashhurlari protein, gainer, aminokislota, kreatin, BCA. Mana shular o'zi yetadi shuni haqida bilib olsanglar ham. Videoyimizga taalluqli bo'lgan joyi endi semirish uchun qaysi sport ozuqasini iste'mol qilish kerak? Hamma sportmenlardan so'rab chiqqanman. Oldinlar ozg'on bo'lgan paytim, ektomorf bo'lgan paytlarim, esingizda bo'lsa ektomorf, mezomorf, endomorf haqida ma'lumot bergandim videoyimda, bundan oldingi videoyimda. Men ham ektomorf bo'lganman, ozg'on bo'lganman. Daryo mana zalga, trenajyor zaliga kirgizishmagan ham. Sen juda ham ozg'insan deb qaytarib yuborishgan meni. Keyin men so'raganman o'sha mashhur sportmenlardan, o'sha paytda Xabibulla Nizamov bo'lardi yoki bo'lmasam boshqa rossiyalik atletlardan so'ragan paytimda hammasi menga gainerni maslahat berishgan. Aynan massa olish uchun, semirish uchun gainer sport ozuqasini iste'mol qilish kerak. Ko'pchilik aytadi, protein yaxshimi, gainer yaxshimi deyshadi. O'rtoqlar ikkalasi ham yaxshi, lekin o'zini nima deydi, funksiyasi, maqsadiga qarab tanlanadi. Misol uchun, ektomorf agar massa olmoqchi bo'lsa, ektomorf gainer ichish kerak. Agar mezomorf massa olmoqchi bo'lsa, mezomorf ko'proq protein ichish kerak. Endomorflar endi faqat protein hech narsa ichmasa ham bo'ladi ular, shundaqa massa bo'ladi ularda. Protein bu oqsillar, ya'ni o'sha tana muskullarini qurib beradigan nima deydi? Ashyo desa ham bo'ladi bu protein. A gainer ko'proq uglevodlardan tashkil topgan, ya'ni sizga ko'proq energiya, kuch beradi. O'sha energiya kuch ko'paygan sari sizda o'sha metabolizm sal susayishni boshlaydi, metabolizm ulgurmasdan shuncha energiyani hazm qilishga, tanangizga sekin yog'ga aylantirishni boshlaydi. Mana shuning uchun ham gainerni ichish kerak. Gainerni turlari haqida to'xtalib o'tirmayman, ularning turlari juda ham ko'p. O'zingizlar qaysini xohlasanglar, o'sha sostaviga o'qib, nima deydi, tarkibiga qarab olaverasizlar. O'zi gainer asosan uglevod ko'proq bo'ladi, oqsil nisbatan kamroq bo'ladi. A proteinda naoborot, oqsil sal ko'proq bo'ladi, uglevod sal kamroq bo'ladi. O'shaning uchun massa olmoqchi bo'lganlarga, ayniqsa ektomorflarga faqat gainer tavsiya qilinadi. Yuqorida eslatib o'tganimdek, men o'zim ham mana shu sport ozuqalaridan foydalanganman, ya'ni iste'mol qilganman. Shu bodybuildingga endi boshlagan paytlarim, birinchi bo'lib menga gainer maslahat berishgan va men gainerni 3 oy davomida iste'mol qilganman va mana shu 3 oy davomida men taxminan 15-20 kilogacha semirganman. Massa ham olganman, nima deydi, yog' ham yig'ilgan, muskullar ham hammasi birdaniga mendan bo'lgan. Lekin eslatib o'ting, sport ozuqalari faqatgina qachonki siz to'g'ri ovqatlansangizgina
sizga ta'sir qiladi. Agar siz ovqat yemasdan ertalabki ham gener obedga ham yorishda ham gener ichursangiz sizlarga umuman ta'sir qilmaydi. Bu 100% garantiya javobi bilan, chunki men o'zim amalda ko'rganman bu narsani. Chala chulpa ovqat yeb turib, o'sha suxoy payoq qilib turib, gener ichib yurganlar semiromagan. Misol uchun men to'g'ri ovqatlanib, vaqtida ovqatlanib, ko'p ovqat yeb, yana qo'shimcha gener ham ichganman. Ana o'shundan keyin 15-20 kiloga semirganman. Aziz obunachilar, sport ovqatlari haqida soatlab gapirish mumkin. Ularni turlari, bajaradigan funksiyalari juda ham ko'p. Masalaga eng asosiylarini aytib o'tdim. Protein, gener, kreatin, aminokislota. Kreatin bu ko'proq energiya desa ham bo'ladi. Misol mana zalga borib, o'sha 2 soat trenovka qiladigan bo'lsangiz, 3 soat qilishga kuchingiz yetadi yoki bo'lmasam, misol mana bicepsga ishlayotgan bo'lsangizlar, 10 podxod qiladigan bo'lsanglar, 11 podxodga ham kuchingiz yetishni boshlaydi. Bu kreatin shunga yordam beradi asosan. Qolganlar haqida qisqa aytib ketaman. L-karnitin bu ko'proq ozishga yordam beradigan sport ozuqasi, ya'ni sizni tezroq terlab, o'sha metabolizm sal kuchaytirib beradi, tezroq nima deydi, yog'laringiz erishni boshlaydi. Gener va proteinni topish umuman muammo emas. Hozir hamma viloyatda, hamma shaharda bor, bemalol darajada dastavka qilib sotib olsanglar ham bo'ladi. Semirishda kimning qanaqa metodikalari bor, o'zingizdan tavsiyalar bo'lsa, marhamat kommentariyaga yozinglar. Ko'pchiligimizga qiziqarli va ko'pchilik insonga foydali ham bo'ladi. Agar kim qanaqa semirganligi to'g'risida kommentariyaga yozsa, men bundan juda ham xursand bo'laman. Umid qilaman, sizlarga sportivniy ovqatlar, ya'ni sport ozuqalari bo'yicha to'liq ma'lumot bera oldim degan umiddaman. Endi jar to'liq bera olmadim, bilaman, chunki aytdim-ku, bundan soatlab gapirsa bo'ladi. Men sizlarga qisqa londa qilib asosiy funksiyalarini tushuntirib o'tdim. Agar videomdan ozgina bo'lsa ham foyda olgan bo'lsangizlar, like, podpiska, kommentariya sizlardan kutib qolaman va keyingi foydali videolarimizda uchrashguncha hammangizni Allohga omonat qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.